Toshkent shahridagi Perfect universitetida iqtidorli talabalarga stipendiyalar ajratiladi. Xonadonlar, biznes va savdo markazlar endi bir joyda. Newport. Telefon 1329. Xodimlarni qisqartirish va 8 oyga qolmay ta'miri eskirgan tug'ruq bo'limi Shahrisabzdagi tibbiyot birlashmasida nimalar bo'layapti? Navoiyda zararkunanda chigirtkalarga qarshi jiddiy kurash olib borilayapti. Profilaktik choralar qanchalik samara beradi? Toshkentda bola o'g'rilari paydo bo'lgani haqida xabarlar tarqaldi. Bu qanchalik haqiqat? Andijonda poyezd 8 yoshli qizaloqni urib ketdi. Hodisa sabablari va jabrlanuvchining ahvoli haqida xabar beramiz. Bugun markaziy studiyada batafsil. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz yana efirdamiz. Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, poytaxtimiz Toshkent shahrida 3-Toshkent xalqaro investitsiya forumi o'tkazildi. Uni yoritish uchun nafaqat mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillari jalb etilgan, balki dunyoning 400 dan ortiq jurnalistlari keldi va butun dunyoga Toshkentdagi nufuzli forum haqida ma'lumot berdi. Xususan AQShning dunyoga mashhur CNN telekanali Anjuman haqida va umuman O'zbekiston to'g'risida 1 soatlik ko'rsatuv efirga uzatdi. In Tashkent in Uzbekistan. 200 dan ortiq mamlakatlarda efirga uzatilib, 2 milliard auditoriyaga ega bo'lgan CNN telekanalining taniqli jurnalisti Richard Quest Toshkentdan turib jonli efirga chiqdi. U o'z dasturi orqali O'zbekiston, uning bugungi kuni iqtisodiyoti haqida ma'lumotlar berish yordamida kuzatuvchilariga mamlakatimizni yanada yaqinroqdan bilish imkonini taqdim etdi. From its roots in antiquity, Uzbekistan is trying to chart a modern path. Dastur davomida muhim mavzularga urg'u qaratilganini sarlavhadan ham sezish mumkin. Tarixi buyuk O'zbekiston yangilanishlar tomon yo'l ochmoqda. Buyuk ipak yo'li chorrahasi deb aytiladigan mamlakatimiz imkoniyatlari xaritalar, alohida ko'rsatkichlar orqali ochib berilgan. Tarixiy manzillarimiz, Toshkent metropoliteni va ayni kunda qad rostlayotgan zamonaviy arxitektura namunalariga e'tibor qaratilgan. Yangi O'zbekiston qator mamlakatlar bilan hamkorlikni kengaytirayotgani alohida e'tirof etilgan. AQShning O'zbekistondagi elchisi bilan suhbat davomida yurtimizning qo'shnilar bilan munosabatlari, ochiqlik siyosati, ommaviy axborot vositalari erkinligi va qator mavzularda mulohazalar yuritilgan. Shuningdek, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki rahbari Odile Reno-Basso xonim Markaziy Osiyo mintaqasining imkoniyatlari, xususan O'zbekistonning rivojlanib borayotgan iqtisodiyoti, investorlar bilan muloqotning jadallashganini aytib o'tgan. O'zbekiston axborot texnologiyalari vaziri Sherzod Shermatov bilan bo'lgan suhbatda esa zamonaviy kasblarning rivojlanib borayotgani, yaratib berilayotgan imkoniyatlar va O'zbekistonning axborot texnologiyalari xabiga aylantirilayotgani qayd etilgan. Masdar kompaniyasi boshqaruvchisi esa yashil energetika sohasidagi hamkorlik istiqbollarini muhokama qilgan. Investor muloqot davomida O'zbekiston bizga zarur barcha sharoitlarni muhayyo qildi. Biz O'zbekistonga sodiqmiz deb ta'kidladi. Dastur so'ngida milliy mato, atlasdan tikilgan gal stuktakan quvnoq, ammo jiddiy obrazdagi boshlovchi milliy taomlarimizdan biri palov haqida gapirdi va uni tatib ko'rdi. It's quite good. You dropped some a little bit there. And so did you. O'zbekiston haqida tayyorlangan dasturning reytingi yuqori bo'lishiga ishongan CNN telekanali yurtimiz to'g'risida yana media kontentlarni tayyorlashni reja qilgan. Investitsiya forumining asosiy mavzularidan biri oziq-ovqat xavfsizligi ham bo'ldi va ayni sohada xavf tug'dirayotgan chigirtkalar O'zbekistonning ayrim hududlariga yopirilgani haqida avvalgi dasturlarimizda xabar bergandik va Navoiy viloyatida ularga qarshi jiddiy choralar ko'rilmoqda. Qariyb 400 ming gektar yer maydonlarida chigirtkalarning tarqalish xavfi aniqlangan bo'lib, demak, ko'ngilsiz vaziyatlarning oldini olish choralari ko'rilmoqda. Hozirgi lavhada aynan mana shu mavzuga to'xtalamiz. Chigirtkalar ichida eng xavfli turlaridan biri Marokash chigirtkasidir. Ularning mahalliy chigirtkalardan farqi yo'lida uchragan har qanday o'simlikni nobud qiladi. Vazniga nisbatan 300 barobar ko'p oziqa iste'mol qiladi. Shu bois qishloq xo'jaligining barcha ekinlariga jiddiy zarar yetkazadi. Navoiy viloyatida 39130 gektar yer maydonda chigirtka ko'payish xavfi yuqori bo'lganligi uchun aynan ushbu maydonlarda kimyoviy dorlashlar boshlab yuborildi. Bu uchun esa 20 dan ortiq texnikalar jalb etilgan bo'lib, dorlash ishlari esa may oyining yakuniga qadar davom etadi. Viloyat o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi hamda chigirtka va tut parvonasiga qarshi kurashish markazi tomonidan zararli chigirtkalar tarqalishining oldini olish va o'z vaqtida kimyoviy kurashishlarni o'tkazish maqsadida 4 ta atriyat tashkil etilgan. 39 ming gektar yerda kutilayotgan maydonni
iş tez kunda ishlab bartaraf etish choralari ko'rilgan. Aytish joiz, joriy yilda respublikada zararli chigirtkalarga qarshi 574.8 gektar maydonda kimyoviy ishlov o'tkazilishi prognoz qilingan. Kuzgi va bahorgi kuzatuvlar natijasida hashorat tuxum qo'ygan areallar ham ko'zdan kechirilib, favqulodda vaziyat yuzaga kelishining oldini olish maqsadida kurash choralari olib borilmoqda. Aziz Abdurasulova, Sindor Pardaboyev, Navoiydan tayyorlandi. Ijtimoiy tarmoqlarda keng jamoatchilik muhokamasiga sabab bo'lgan mavzuga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Toshkentda bola o'g'rilari paydo bo'lgan haqida gap-so'zlar ommalashdi. Ikki hududda shunday bo'ldi. Biri Yunusobod tumani Uysozlar mahallasi hududida bir erkak bolani ovutish maqsadida olib ketib, muzqaymoqqa chalg'itmoqchi bo'lgan, o'g'irlamoqchi bo'lgan degan mazmundagi xabarlar ommalashib ketdi. Muxbirimiz manzilga borib vaziyatga oydinlik kiritdi. Madde yurttaşlarımız, ben ona bol okurum. Mayla. Ben ona bol okurum. Ben kendine bol okurum okurum. Ijtimoiy tarmoqlarda bolani o'g'irlashga uringan aytilayotgan shaxs xo'rak sifatida muzqaymoqdan foydalanmoqchi bo'lganmidi. Mast holdagi erkakni aynan mana bu batut va do'kon atrofida ko'rishgan. O'sha kuni vaziyatga guvoh bo'lgan va videoga olgan fuqaro holatni shunday izohladi. Bu bola o'g'irisi ekan degan fikrdan aqldagi bizaga aytib shunaqa deb. Orqasidan quvdik bolani keyin. Qochib chiqib ketgan keyin ukam orqasidan quvdim, men mashin bilan oldi bilan quvdim bolani ishlaymiz deb. Kim shuni bolani 11 sutka yo'lda ishlab oldik. U haqiqatan ham bolani o'g'irlamoqchi bo'lganmi yoki shilqimlik qilishga uringanmidi? Holat shunaqa bo'lganki, bu mas erkak bolani marujni egasi kelib turganini ko'rib, unga shu muzqaymoq olib bermoqchi bo'lgan, lekin uni onasi noto'g'ri tushunib, bolamga shilqimlik qilyapti, bola o'g'irsi ekan deb vahima ko'tarib yuborgan. Olaman deganidan 5 ming uzatdim prosta. Ayim shu. Erkak qizaloqni o'zi aytgandek shunchaki muzqaymoq bilan siylamoqchi bo'lgandir balki, ammo uning mast holatdaligi bolaning onasida shubha uyg'otgan. Endi bu odam begona odam mast holatda bo'lgani uchun tortishuv bo'lgan, shuning uchun mayda bezorlik qilib unga hozir ma'muriy jazo 15 sutka qamoq jazosi belgilangan. Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanidan yo'llangan mana bu videoda esa haqiqatan ham bola o'g'rilari paydo bo'lgani haqida aytiladi. Uyi orqasida damas turgan bo'lgan. Qo'ldan yetib lab borib, olib ketayotganda orqasidan yugurib borib, mamma qizcha qani ukalaringni ko'rmadingmi desa, bitta amaki do'kondan narsa olib beraman deb yetaklab ketdi degan. Damas zavat qilib o'rta eshigini ochib qo'ygan ekan. Yonida bitta hijobli ayol, ulda yana bitta bola bo'lgan. Baqir-chaqir qilganmi, o'g'limni yerga bitta qo'yib qochgan. Xuddi shu Telegram guruhidagi yana bir ayol ham uning so'zlarini tasdiqlab, ota-onalarni ogohlikka chaqirgan. Ha, bular hammasi bo'lgan narsa bizning mahallada bo'ldi. Bizdan bitta mahalla narda bo'ldi. Rost bu hammasi. Ehtiyot bo'yla bolajoningizga. Ushbu vaziyat bo'yicha ham manzilda alohida surishtiruv olib boramiz. Husniddin Jumanboyev, Asilbek Olimov, Markaziy studiya. Kelginda kelin filmi orqali asosan tomoshabinlarga sevimli bo'lib ulgurgan aktrisamiz Muhabbat Abdullayevaning qizi xorijda avtohalokatga uchragani va saxovatpeshalar ko'magi kerak ekani to'g'risida videolar e'lon qilingandi. Xo'sh, operatsiyaga yetarli mablag' yig'ildimi? Aktrisaning qizi qay ahvolda? Muxbirimiz Muhabbat Abdullayeva bilan eksklyuziv intervyu uyushtirdi. Sevimli aktrisamiz Muhabbat Abdullayevani ko'plab filmlar va teatr sahnalarida ko'rgansiz. Uning yakka yolg'iz Karina ismli qizi bor. U Germaniyada o'qib, Tailandga doktorantura bo'yicha amaliyot o'tagani borgandi. Karina mototsiklda ketayotganda boshqaruvni yo'qotib, kutilmaganda yo'l transport hodisasiga uchragandi. Aktrisa esa ushbu xabarni eshitgan paytida suratga olish maydonchasida bo'lgan. Izlarim degan ko'rsatuvni qanday olib borgan o'zim bilmayman. Foydasi yo'q, chunki boradigan, yuguradigan joyim yo'q edi. Kutilmagan xabar va jarrohlik amaliyotining dastlabki xarajatlari uchun so'ralgan katta mablag' aktrisani shoshirib qo'ygach, u xalqimizga video murojaat qilishga majbur bo'lgan. Umrimda hech kim hech qachon so'ramaganman, sizlarning yordamingiz kerak menga. Ko'pchilik xayrixoh bo'ldi. Yurtdoshlarimiz, san'atkorlar va rasmiylar ham aktrisaga ko'mak berishdi. Biram ancha ko'p yig'ildi. Bir xil odamlar 1000 so'mdan ham jo'natishdi-da. Bilasizmi, san'atkorlar ko'pchilik yordam berishdi. Befarq bo'lib o'tirgan o'zbek film Firdavs Xalikov juda katta yordam berdilar.
operatsiyaga 30 ming AQSh dollardan ortiq summa so'ralgan. Shuningdek, doimiy muolaja uchun alohida to'lov talab qilingan. Quvonarlisi, qisqa fursatda yetarlicha mablag' yig'ildi. Yelkasini operatsiyasi 17 ming dollar. Bitta perevaskasini o'zi 20 yevro turar ekan. Xudoga shukr, yetyapti, o'zimcha harakat qilyapmiz. Karina ikkita operatsiyani boshdan kechirdi. Yelka sinishi hamda bosh miya jarohati sabab jarrohlik stoliga yotgan. Hozirgi kunda esa qizning ahvoli ancha yaxshi. Я знаю, что очень многие молились в Рамазан. Все мои друзья в Узбекистане, в Германии, здесь, где я нахожусь, в Таиланде. Огромная благодарность вам за все. Мен билдим ки, мен халқымызды сөйген санаткөр екенмін. Тон халқымге, өзбек халқыге, хамасыге миннадорчилик билдирмоқчимын. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha o'tkazilgan tezkor tadbir buning natijalariga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Qo'lga olingan amaldorlarning ro'yxatini hozir o'qib beraman. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani prokurori o'rinbosari, Namangan viloyati Chortoq tumani hokimi o'rinbosari, Toshkent viloyati Angren shahar elektr tarmoqlari korxonasi boshlig'i va Davlat kadastr palatasi Toshkent shahar Yangi hayot tumani filiali boshlig'i noqonuniy harakatlari vaqtida qo'lga tushgan. Davlat xavfsizlik xizmatining Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Qo'shtepa tumani prokurorining o'rinbosari o'z xizmat mavqeidan foydalanib, maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbaridan 2000 AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Aniqlanishicha, u tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat kodeksining 210-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblov xulosasi tuman sudiga yuborilgan maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbariga nisbatan sud organlaridagi tanishlari orqali ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo tayinlanmasligiga va jinoyat kodeksining 45-moddasi qo'llanilmasligiga yordam berish evaziga 3000 AQSh dollari talab qilib, muqaddam 1000 AQSh dollari olgan. Namangan viloyatining Chortoq tumanidagi agrofirma rahbari tuman hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari bilan o'zaro til biriktirib, joriy yilning aprel oyida g'allachilik va sabzavotchilikka ixtisoslashgan fermer xo'jalikning davlat zaxirasiga olib qo'yilgan 10 gektar yer maydonini xo'jalik ixtiyoriga qaytarib berish hamda xo'jalikning bajarilmagan g'alla ekish rejasini ijobiy hal qilib berish evaziga 2500 AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Bosh prokuratura huzuridagi departament bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda agrofirma rahbari so'ralgan pul mablag'idan 1000 AQSh dollari va 5 million so'm olgan vaqtida ushlandi. Shuningdek, tezkor tadbir davom ettirilib, talab qilingan pul mablag'idan 100 AQSh dollarini olib, qolgan qismini o'zida saqlab turishi haqida agrofirma rahbariga topshiriq bergan vaqtida tuman hokimi o'rinbosari ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Ta'kidlash lozimki, agrofirma rahbari fermerning ushbu masalasini hal qilib berish bo'yicha avvalroq 3 million so'm olgan. Xizmatning Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda esa Davlat kadastrlar palatasining Yangi hayot tuman filiali boshlig'i o'z xizmat mavqeidan foydalanib, tumandagi 20 sotix yer maydonida qurilgan uy-joy uchun kadastr hujjatlarini tayyorlab berish evaziga o'zining xizmatxonasida 25 ming AQSh dollari miqdorida pora olgan vaqtida ushlandi. Hozirda mazkur mansabdor shaxslarga nisbatan jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Andijonda yo'lovchi tashish vagonlari bilan harakatlanayotgan poyezd 8 yoshli qizaloqni urib yuborgan. Qizaloq poyezd yo'lda emas, yo'l chetida harakatlanib ketayotgan edi va biroq poyezdning vagonlari devori qizaloqni yerga yiqitgan. Poyezd mashinistining tinimsiz signallari, demak, qizaloqqa yordam bera olmagan, u eshitmagan go'yo va bugun qizaloqning ahvoli qanday degan savolga javob topish maqsadida muxbirimiz uning ahvolidan xabar oldi. Oilada kattalarning e'tiborsizligi, voyaga yetmaganlarni esa bolalarcha o'yinqaroqligi kutilmagan baxtsiz hodisalarga sabab bo'ladi. Shu yilning 28-aprel kuni taxminan soat 16:30 chamasida Andijon tumanining Do'ngqishloq mahallasi hududidan o'tuvchi Xonobod Andijon yo'lovchi tashish poyezdi 2016-yilda tug'ilgan qizaloqni urib yubordi. Har qancha ogohlantirishga qaramasdan poyezd mashinisti signal cho'g'an, qizcha temir yo'ldan chiqib ketib qolmay, bosh qismidan jarohatlangan. Tergov tezkor guruhi voqea joyiga kelgunga qadar yo'lovchi poyezdlarini kuzatish batalyoni xodimi birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Andijon viloyati filialiga olib bordi. Hozirda tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Qizcha poyezd urish natijasida jarohatlanib kelgan. Kelgan paytida juda og'ir ahvolda, o'ta og'ir ahvolda, koma 4-darajasi bilan kelgan, kelganda o'zi
biz reanimatologlar tomonidan bemorga shoshilinch ravishda birinchi yordam ko'rsatilindi va shoshilinch jarrohlik operatsiyasi o'tkazilindi. Hozirgi paytda ham shuncha qilingan muolajaga qaramasdan hozirgi holatda ham ahvoli juda og'ir ahvolda qolyapti. Bugun farzandini tuzalib ketishini yaratgandan so'rab ota-onalari duoda. Ustoz, sizlardan talab bo'ladi. Dars paytidami, darsni doimiy sababsiz kelmaydimi, darrov ota-onasiga xabar beringlar, ota-onasi bilan gaplashinglar, qayerda nima qilyapti deb. Dilfuz Ahmedova, Doniyor Aliyev, Andijondan. 54 yoshli yolg'iz ayol og'ir darddan aziyat chekyapti. Saxovat peshalar yordami kerak. E'tiboringizni navbatdagi lavhaga qaratishingizni so'ragan bo'lardik. Laylopaning turmush o'rtog'i 5 oy oldin buyrak yetishmovchiligi xastaligidan vafot etgandi. Oradan ko'p vaqt o'tmasdan yolg'iz ayolning sog'ligida ham jiddiy o'zgarishlar bo'la boshlagan. 4 oy davom etgan tekshiruvlardan keyin ona izorda oqqon kasalligi rivojlanib borayotgani aniqlangan. Respublikasi gematologiyaga davolanishga borib, tezda ximioterapiya lechinelarini boshlashimiz kerak ekan. Bizga mablag' yo'qlik sababli sizlardan murojaatimiz, mablag' yig'ishda yordam berib, shuni oyoqqa turib ketishida yordam berishlaringizni iltimos qilamiz. Opamning bolalari yosh, sizlarda iltimos. Saxovatli xalqim, yordam beringlar. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Layla opaning 3 nafar voyaga yetmagan farzandi bor. Onaizorning o'zi esa ayni kunda shifoxonada murakkab muolajalarni olyapti. Davolanish xarajatlariga yaqinlari moddiy tomondan imkon qadar yordam berayotgan bo'lsa-da, uzluksiz olinishi kerak bo'lgan muolajalar uchun hali yana mablag' zarur bo'ladi. Eslatib o'tamiz, markaziy studiya ko'rsatuvidan so'ng Qodirxon serialining navbatdagi sonini tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari bugun soat 21:00 da Like Cup futbol turniri Mening yurtim telekanalida jonli efirda namoyish etiladi. Futbolda blogerlar va shou-biznes vakillari maydonda kuch sinashadi. Xo'sh, ko'ramiz blogerlar vaynlar olishdan tashqari maydonda nimalarni qoyillata olar ekan. Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatish. Aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. 18-19 mayda Humo Arenada sotuvchilar davri biznes forumi. Ziflerdan inverter avtomat kirivish mashinalari 3 million 300 ming so'mdan boshlanadi.